Murodni xotinimisiz edi? Да. Murodni xotinimi? Mana akam ko'radimi, ukam ko'radimi? Ohoy. Tushundingizmi? Shu degan gapingizga. Ko'rgan taqdirda ham nima qiladi? Men 33 ga kirgan ayolman. 17 ga kirgan farzandim bor. Ko'rgan taqdirda ham nima qiladi? Men efirda o'tiribman. Men sikishmayapman-ku, am bermayapman-ku. Farqi bormi? Salonga men отдельно 50 dollar jo'nataman. Salonga borishganda meni chiroyli qilib, silliqqina qilib olsin deb aytishgan, xo'p. Хорошо? Чтоб xotinam amini tozalab, qo'ltiqlarini hamma joyini yig'ishtirib, oyoqlarida junini hamma joyida chiroyli qilib qo'ysin. Er ketayotganda Moskvadan, Rossiyadan. Xotin bechora xursand kutadi. Erim keladi, meni sikadi, chiroyli bo'lib turishim kerak. Pulni hashlanglar. Деньги. Деньги есть. Деньги нет. San tozami dedi. Hamisha toza. Не переживай. Erim bo'lsa ham, bo'lmasa ham men всегда amim ham, qo'ltig'im ham, oyog'im ham, hamma joyim toza. Toza bo'lmasa, men bilan hech kim gaplashmaydi. Qo'toq bor kerakmi? Ambor kerakmi? Erkak kishi xohlaydimi? Normal, ya'ni ayoli чтобы olganский, там sasimaganский, yig'ishtirganский, oyoq, qo'l, qo'ltiq, am, jun yo'q bo'lishini money, money. Money hashlasin, u haligi britvada olish degani emas. Men u yoshligimda, kichkina bo'lgan paytimda ham, 11 yoshimda amimdan qon kelganda birinchi paytda. Ana shu paytda ham, блядь, жвачка bo'lgan ekan, qora жвачка bo'lardi. Saqich. Да, qop-qora bo'lardi. Yulardim. Ikkita, uchta chiqardi. Shunda ham yulardim. Buyog'ida endi gapirmasam bo'laveradi. Ayollarga man Rossiyada anaqa qilyapsizlar-u, pul hashlayapsizlar-u. Ayollarga ham pul hashlanglar, amini bir borib tuklarni olib kelsin. Oyoqdagini. Endi qo'ldagini men hayotimda olmayman. Это meni boyligim. Opa necha yoshda amizdan jun chiqqan, bilmayman. Men bola tuqqanimda erimdan xafa bo'lganman. Nimaga har bitta ayol kishida amida jun chiqadi, qo'ltig'ida jun chiqadi, menda nimaga yo'q deb turib britva qilganman. Buyog'ida, buyog'ida, buyog'ida olganman. Har bitta ayolga o'xshashim kerak deb. Ahmoq bo'lgan ekanman. Meni hech yerimga jun chiqmaydi. Tuk chiqadi. Jun endi sizlarda chiqishi mumkin. O'tirasizlar juninglarni qayerda britva qilsam ekan deb. O'zim o'zbek bo'lmasam ham, блядь, o'zbeklar bilan постоянно gaplashaman. Nimaga, bilmayman. Bolam ham o'zbekdan. Yoqtirmaymanki, haligi kichkina cho'choqlarni yoqtirmayman. Shunisi bor. Xotirga o'rin yo'q, bizniki katta deydi. Ko'ngili jiz deyish kerakmi? Katta bo'lgan taqdirda ham. Hayotimda shuncha qo'toq ko'rgan bo'lsayam, bittasiniki yoqqan menga. O'ziniyam yaxshi ko'rganman. Qilgan qilig'iniyam yaxshi ko'rganman. Uni seksdan oldin yaxshi ko'rganmisiz yo seksdan keyinmi deyapsiz. Да, именно seksdan keyin. Ko'p narsa seksdan keyin ushlab qoladi. Bu narsaga 2017-yillari bo'lib ketgan. Ayol kishiga именно yoqdimi, ushadi. Yoqmadimi, yo'q. Boshqasi bilan yurib ketaveradi. Любой ayol kishi. Shu bolaga havasim keldi. Qaysi bolaga? U bola yo'q. U bola уже turmush, bola chaqali bo'lib ketdi, men yoqtirgan bola. Rostdan ham sigim kelyapti. Chiqib qolibdi. Bo'pti, блин, siyishim. Yechinib havas qilaman. Mana turibdi. Nimani havas qilasiz? Bunday o'tirib olib, bunday qilib deb o'tirasizmi? Qo'toqsiraganimda efirda o'tirmasdim. Mazza qilib kayfar edi, qo'tog'ini qilib o'tirgan bo'lardim. Hech qanaqa qo'toq so'ramagan. Meni orqamdan yuguradiganlar дохуя. Lekin men to'g'atmayman. Представь, men bunday qilaman. O'ynatib, o'ynatib o'zim bo'shantirib olaman. Men erkakka zor emasman. Понятно? Menga erkak zoti не интересно, да, haligi qildi, qildi, sikdi, sikdi, unaqa narsa. Meni xayolimda hozir qanaqa? Bolani maktab bitirdi. Oyoqqa turg'izish, uy, kvartira, moshina olib berish, 18 yoshga kirganda moshina olib berish, права likka o'qitish. Men hali unaqada yurmayapman. Hayotim siktirish deb o'ylamayapman, men qo'toq xohlayapman deb. Mana kelganimda ham qancha kelib, necha yildan beri tanib yuraman. Pulni ham sug'urib olsam bo'ladi, aytsam bo'ladi, menikida yasha, ishlab yuribsan. Topganingni menga olib kel deb. Не интересно, men o'zim topganim o'zimga yetadi. E, am qaydasan dedi. Amim bor, nima g'amim bor? Teshik paqir ko'chada qolmaydi, senga nima? Qayerdasan hozir? Как будто aytsam kelib bir narsa qilib ketasan. Men ham Moskvadaman. A, men 20 yildan beri Moskvadaman, akajon. Akajon. O'zingni past olib o'tiribsan. Да, past olib o'tiribman. Og'zimga kim qiladi, mayerimga kim qiladi deb o'tiribman. Yomon xohlayapman boru. Yo'qmi? Tozami? Yo'qmi? O'zimniki, o'zimniki halol. O'zim ham shokdaman ijtimoiy yo'qligidan. Cho'chqaga o'xshab qolibman. Ничего нету. Yoki bunday qilib o'tiribsizlar. Или bunday. Fasolni chuqurlab. Ko'pincha erkaklar. To, to, to. Fu deydi. Fu degan odamdan chiqadi. Ah, kelyapti, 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 kelyapti. To'xtab qoldi. O'zini bunday qilib chiqarib yuborib. Telefonni egasi tursa sikadi meni o'zi. Hashlashni ham bilinglar, erkaklar. Qishlog'ingizdagi qizlar ham o'tiribdi. Qilib o'rganib bo'lgan. Butun deb o'ylaysan mayog'ida. Lekin qishlog'idagi qizlar ham qilib hamma narsani bilishadi. Zamon boshqacha. Sizlar butun deb olasizlar-u adashib. Nechtasidan qolgan, nima ish qilgan u qiz? Ko'tiga ham siktirib, ko't teshigini qarasang, блядь, коричневый bo'lib, qop-qora bo'lib ketgan. Og'iz teshigiga endi ish gap yo'q endi. Hamma yo'q bilishadi. Qilish qilib.